Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar. Yana bir bor xush kelibsiz. Men sizlar bilan Xurshid Vlog aziz do'stlar. Agar yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 120 dona biletimiz qolgan. Shoshiling, ekrandagi nomlarga 500 rubl tashlab o'yinga qatnashib ko'ring. Agar bugun tomasa, bugun final o'yinimiz bilan tanishtirib o'taman. Общий o'yinimizda biletlar soni 399 dona, prizlar 60 donadan iborat. Главный призimiz 1000 dollar. Faqat padeshkada bo'ling, gazini bosing, shoshiling o'yinga qatnashib. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barodarlar. Yaksada 20 dona bilet mundagi harakat qilin, ekranda zvernomga sapryaznikadagi pasat ro'yxatida bo'jiba ishtirok qilin. Общий количество билетов 690 dona, количество призов 60 dona iborat. Главный призomon 1000 dollar, faqat darskidikini hammasi qaydaymiz, inshaalloh.